Yollar insonni ma'lum bir manzilga yetishiga xizmat qiladi degan maqsad ila barpo etiladi. Jahon mamlakatlari ichida yo'llarning eng sifatli qurilishi bo'yicha bugungi kunda Norvegiya, Stokgolm, Janubiy Koreya, Seul hamda Birlashgan Arab Amirligiga qarashli Dubai shuningdek Abu Dabi shaharlar yetakchilik qiladi. Turfa olam bugungi videoroligida eng tekis va sifatli emas, balki dunyo mamlakatlarining eng xavfli va fojialarga boy yo'llari haqida sizga ma'lumot taqdim etadi. Boliviyada o'lim yo'li nomi bilan ataluvchi trassa mavjud. Bu yo'l bugungi kunda sayyoramizdagi eng ko'p inson halok bo'ladigan yo'l sifatida qayd etiladi. Boliviyaning mazkur yo'lida har yili kamida 300 kishi avtohalokat qurboni bo'ladi. Yo'l Boliviyaning Lapas shahridan 3,5 km balandlikda joylashgan bo'lib, uning eng qo'rqinchli va xato tomoni yo'lda qarama-qarshi tomondan kelayotgan avtomobillarga yo'l ko'rsatadigan yo'ldagi chiziqning o'zi yo'q. Bu degani kim qayerdan xohlasa, o'sha yerdan yuradi. Bu esa o'z navbatida qarama-qarshi tomondan kelayotgan avtomobillarning bir-biri bilan yuzma-yuz to'qnashuviga sabab bo'ladi. Yana esa halokatdan qochaman deb avtomobillar egasi bilan albatta tog'dan 1200 metr pastga qulashadi. Bunday hol har yili 170 dan ortiq marta qayd etiladi. YouTube ijtimoiy video tarmog'ida qiziqarli bilimlar olamini o'zida aks ettirgan Qiziqarli TV kanaliga obuna bo'ling. Inson qarishini tezlashtiruvchi omillar va boylik va kambag'allik haqidagi ajoyib hikoyalar kabi mavzularni aynan Qiziqarli TV kanalidan olasiz. Kanal manzili yuqorida. Bayburt yo'li nafaqat Turkiya davlatida, balki butun dunyodagi eng xavfli yo'llar ichida ham o'z o'rniga ega. Mazkur trassada har yili 190 ta fojiaviy avtohalokat sodir bo'ladi. Bayburt yo'lining eng qo'rqinchli tomoni shuki, yo'l tog'li tumandan va tog'lar orasidan o'tganligiga qaramay, uning chetlarida umuman chegarani belgilovchi hech qanday narsa yo'q. Bundan tashqari Bayburt yo'li 13 ta eng keskin burilishdan iborat. Bu raqam esa ko'p mamlakatlarda baxtsiz raqam hisoblanadi. Chili bilan Argentinani birlashtirib turuvchi Los Caracoles yo'li xavfliligi bo'yicha jahonda 3-chi o'rinda turadi. Yo'lda har yili 210 ga yaqin fojiaviy halokat qayd etiladi. Los Caracoles yo'li 20 ta eng keskin burilishdan iborat bo'lib, u Ant tog'ining eng baland cho'qqisidan pastga tushib boradi. Undan harakatlanadigan haydovchilar uchun eng keragi diqqat, e'tibor. Aks holda bu fojia bilan yakun topadi. Pokistondagi sehrli yaylovlar yo'li nomi bilan mashhur bo'lgan trassa xavfliligi bo'yicha Pokistonda 1-o'rinda, jahonda esa 4-o'rinda turadi. Sababi eng oddiy. Yo'l Nanga Parbat tog'idan pastga tomon qarab boradi va unda e'tibor bering, umuman to'siqlar yo'q. Bu esa o'z navbatida yuqori tezlikda kelayotgan haydovchilarni qarama-qarshi tomondan kelayotgan avtomobilga urilishdan qochib, 1750 metr balandlikdan pastga qulashi bilan yakunlanadi. Yangi Zelandiyadan Skippers darasidan o'tgan yo'l eng tor va xavfli yo'llar reytingida jahonda 5-chi o'rinda turadi. Ushbu yo'l fojialarga eng boy yo'l hisoblanib, har yili diqqat qiling, bu yerda 170 dan ziyod avtohalokat sodir bo'ladi. Yangi Zelandiyada e'tibor qiling, avtomobillarni ijaraga olmoqchi bo'lsangiz, ijara shartnomasida shunday band bor. Avtomobilni Skipper darasidan haydamaslikka so'z beraman va buni o'z imzoyim bilan tasdiqlayman. Bu gaplarning o'zi yo'l qanchalik xavfli ekanligidan dalolat beradi. Qorakurum shossesi nomi bilan atalgan yo'l Xitoy va Pokistonni bir-biri bilan bog'lab turadigan yagona trassa hisoblanadi. U xavfliligi bo'yicha jahonda 6-chi o'rinda turadi. Yo'l davomida haydovchilar Jamalunga cho'qqisidan keyingi o'rinda turadigan Chagori cho'qqisini yoki yana bir boshqa nomi K2 cho'qqisini ko'rib, ajoyib tog'lar manzarasidan bahramand bo'ladilar. Yo'l 4700 metr balandda joylashganligi uchun qish oylarida eng ko'p halokatlar aynan mazkur yo'lda sodir bo'ladi. Uni yerli xalq vakillari eng qonli yo'l nomi bilan ham atashadi.
Gavayi oralidagi Xanu yo'li bu reytingda 7-chi o'rinda turadi. Eng xavfli deb atalishiga sabab bu yo'l ham oldingi qatordagi yo'llar singari faqat tog'lar orasidan o'tgan va ko'p sonli keskin burilishlar bilan birgalikda yo'l chetidagi kichik sharsharalar haydovchilarni ko'zini chalg'itibgina qolmay, ularni doim e'tiborda bo'lishini talab qiladi. Ozgina be'tiborlik avtomobildagi haydovchini faqat va faqat halokatga sabab bo'ladi. Yo'lda har yili 150 dan ziyod shunday holatlar ro'yxatga olinadi. Turfa olamni kuzatishda davom eting. Eng a'lo darajadagi yangiliklar oldinda.